Bo'ldi. Bugun qutulaman men bundan. O'lib ketsin. Ha, o'tiribdi. Har kuni shu tekin tomoq boqish jonga tegadi, to'g'risi. A shu kuni sekinroq yurganingda shu narsa bo'lmardi, oshna. Shu nogiron bo'lib qolmardi. Ko'rib qo'yaylik, aylantirib kelaylik buni. Tush bo'pti, oshna, unaqa qilib, nima qilib. Meros milliydan oldinmi KFC'ni? Aha. Do'stim, mana bugun ham keldik. Nima xohlaysan, zerikmadingmi? Toqqa chiqasanmi? Xo'p bo'ladi. Baland tog'da o'ynab yurar kaklik bolasi ko'ngillarga. Qara, kulyapti. Qara, keyin kulyapti. Nima kuldimi? Kuldi. Do'stim, yana nima xohlaysan? Ayt. Oshna, yana o'ynab beraylikmi? Nimaga o'ynab beraylik, do'stim? Ayt. Ayt, do'stim, sen xursand bo'lsang bo'ldi. Bu arabisga tushib ber deyapti. Bu haddan oshib ketdi bu. Ana. Endi nima bo'lsa ham, ana shu do'stimiz uchun-u. Yo'q, qara, bu shu haddidan oshib ketyapti. Ko'niga qarash kerak baribir. Nimaga aynan men? Nimaga men? Sen de chiroyli chiqadi-da. Sen o'yna. Nimalar deyapsan o'zingdan o'zing betofiq ovsar. Qara, shuncha joydan olib chiqdim buni, qiynalib, terlab ketdim. Shuni ko'niga qarash joningga tegmadimi, ha? Haqiqatda. Har kuni nima qilgan? Uyiga produktlar tashigan, tashigan. Tayyor tepalikka chiqib qoldik. Shu yerda o'ldirib yubormaylikmi buni? Jonga tegadi. Nima deysan? Ha? Bo'ldi. Bugun qutulaman men bundan. O'lib ketsin. Voy, soppa-sog' ekan. Ha, Asadbek, привет. Oh yersan haromlar. emas. Shuncha yildan beri sog'ib kelding bizni. Haromlar. Men senlarni oshnam deb yuribman ekan shu paytgacha. Men Oshnam deb shuncha yil sog'dingizmi? sinovdim men senlarni. Qani qachongacha yonimda turakin dedim. Qoyil. Aktyorskiz kuchli ekan. Senlar sinovdan o'tishmading. Men senlarni sinab yuruvdim. Haqiqiy do'st qanaqa bo'lishini butun xalqqa ko'rsatmoqchi edim. Sen yaxshi odam emas ekansan. Sen mashidan meni o'ldirmoqchi bo'ldingmi? Mashidan tushirib o'ldirmoqchi bo'ldingmi? Sen bizni tirik o'ldirding.